Assalomu alaykum azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari azizlar. Bugun Urganch shahrimizda hamma vatandoshimizga yoqadigan joydan birinchi etajdan 3 xonali kvartiramiz chiqdi. Sotuvga chiqdi. Yani. Manzili neydi? Manzili Urganch Davlat Universiteti, Darital, Baxmal Group, ya'ni Sholkamata, stadion tarafda desak bo'ladi. Shu domimizni orqasi stadion. Ha, Buyanimiz Xorazm baliq. Men shu ko'rib turgan domlaringiz yanında Xorazm baliq yo'lni usti. Buyana chiqsak Sholkamatani yonina chiqadi. Buyana emas, buyana. Shu domimiz yanına chiqsak. Shu domda, shu ko'rib turgan 5 etajli domimizda narsalar bilan bu yerda necha siz bor. Videoni o'tirmay ko'ramiz. Konkurs bu videomizda ham konkurs o'ynaymiz. Neshatamiz? Uyda o'tirib oyina 6 million so'm pul ishlaymiz. Neshatib? Kunda 2 video chiqaramiz. Kunda shu aytiladi videoda konkurs o'ynaladi shu videoda deb. Ana shu videomizga like bosasizlar. Обязательно bosinglar like. Keyin obuna bo'linglar. Обязательно shu kanalimizga obuna bo'lish shart. Keyin kommentariyada 3 kun davomida eng ko'p kommentariy yozgan vatandoshimizga 100 ming so'm pul beramiz. Lekin iltimos, ha, yaqinda yana bir narsa aytib o'taman. Avvalroq o'ynagan ikki videomizda bir vatandoshimiz kommentariyada utganim o'xshaydi yozganlar, lekin Telegramimizni yozibdilar. Iltimos, shu inson ko'rib o'tirgan bo'lsa aytamiz, Telegramimizga yozmang, telefon ayting to'g'ri. 91lik 434 66 66 raqamına telefon etsangiz, xudo xohlasa ko'rib chiqamiz. Haqiqatdan sizniki ko'p bo'lgan bo'lsa, kelasiz pulingizni berib beramiz. Bir vatandoshimiz keldilar, 200 ming so'm pulini berib berdi. Sizlar ham agar utib olsangizlar, xudo xohlasa, telefonlashib kelasizlar. Uyingizda o'tirib bir oy davomida 6 million so'm pul topishingiz mumkin. Bizlar nima bo'lsa yaxshi. Biza kelamiz, reklama olamiz. Reklamadan pulimizni olamiz. Biza shu pulimizdan sizlar ham ulashacakmiz. Nima bo'lsa yaxshi. Bizlar ham ko'p odam ko'radi, obunachimiz ko'payadi. Yaxshilik hammasi. Sabab shu yerda shunday xonadon sotuvga chiqqanligi haqida e'lon berdik. Bu bir. Undan tashqari dokument tekshiramiz. Bu ikki. Undan tashqari uyni egasini telefon nomerini qo'yib beramiz. Bu uch. Bu hamma kanalda yo'q. Azizlar hamma biladi, ko'rib o'tirgan vatandoshlarimiz ko'pisi biladi. Shu hamma ham uyni egasini nomerini qo'yib beradi. Biz necha qo'yib beramiz? Sabab shu o'zaro kelishni istaydi baribir hamma. Sabab o'zlarimiz sotib beramiz desak ham biza siz kelib olacak bo'ladilar. Shu sababli лучше o'zaro gaplashib olsinlar deb o'zlarining telefon nomerini qo'yib beramiz. Agarda sizlar ham uylaringizni sotjak bo'lsangizlar, ijaraga berjak bo'lsangizlar, noturar binolaringiz bo'ladimi, bemalol bizlarga murojaat etsangizlar, 13 dona kanalimiz bor. Instagram tarmog'ida 6, YouTube tarmog'ida 7 kanalimiz bor. Bemalol murojaat etsangizlar, reklama xizmatlarimiz haqida ma'lumot beramiz. Bu uyimizni ozgina kreditkani hozir video davomida aytib o'taman. Плюс podvali bor. Плюс podvali bor. O'zini shaxsiy podvali. Sizlar bemalol narsalaringizni qo'yishingiz mumkin. Yana плюс birinchi etaj. Плюс Urganch davlat universitetining yonida. Undan tashqari olib turib ijara ham berib qo'ysangiz bo'ladi. Ijara ham bemalol 3 xonali uy hamma sig'adi. Yana narsalar tayyor, hamma narsasi bilan sotiladi. Kelavering. Yon atrofi центральный kanalizatsiya, suv, svet, gaz muammosiz, maktab, bog'cha muammosiz. Ishora chiqdingiz, evdan bu yoqdan 5-yo'nalishda yuradigan avtobusda o'tadi. Ana tarafda 19, 18, 12 hamma yo'nalishda yuradigan transportlar bor. Ajoyib joyi yana местоположение si ham yomon emas. Shaharni yaxshi joyida. Ya'ni stadion, Darital, Urdu, Amir Temur istirohat bog'i, Dehqon bozor, Raycenter bozor bilan tarafimiz hamma yer удобный joyda. Ya'ni birinchi etaj chiqqanimizda chap qo'limizda xonadonimiz o'sha yerda turamiz. Birinchi очередь планировка sini tushuntirib beraman. Детский комната, kattalarning комната si, yuvinish xonasi, hojatxonasi, прихожий miz, zalimiz, кухня miz. Endi sizlarga uyni планировка si tushunarli bo'lishi uchun aytib o'tdim. И undan tashqari hujjatini ham ko'rsatib o'taman. 120 millionning krediti qoldi dedilar. Bu 120 million hozir aytiladigan bahoni ichida bo'ladi, o'zlari yopib beradi. Ne планировка si. Ko'chadan kiraverishimiz, детский xona, kattalarning xonasi, hojatxonasi, yuvinish xonasi, кухня si, zali. Hujjati bor, lekin krediti bor, ya'ni taqiqda bo'ladi, taqiqda bo'ladi. U degani уже sotib olish mumkin emas. Lekin yo'li bor. Kelasizlar, egalari o'zlarining kissasidan o'zlari chiqarib pulni yopadilar bankadan, taqiqdan chiqaradilar. Niyada qarz bo'lsa hammasini to'laydilar. Notariusga borasizlar, notarius ana hammasini tekshirib, oldlaringizga o'tib beradi. Hech bir muammosi bo'ladi. Yo'q, tushunmadingizlar, bizlarga murojaat qilasizlar. O'zlarimiz taxlab hamma narsasini oldingizga o'tirib beramiz, lekin ozgina xizmat haqqimiz bo'ladi. Ko'chadan kiraverishimiz laminat pol, uyimiz 100% hamma laminat pol. Плюс g'alla tashlagan hamma. G'alla tayyor. Devorlarimiz fon ko'rinishida. Buni bir обоять sangizda вообще xo'shroq bo'ladi. Birinchi uyimiz emas bu yerda. Baxmal Groupni yonida sotib dim ko'p uy sotganmiz. Yaqinda shu yerda 4 etajda birisi sotildi. 450 million so'mga sotildi, 3 xonalar. Bu uyimiz ham video davomida aytib o'taman. Endi keling, ko'chadan girishimizni ko'rsating. Endi xohlasangizlar косметический ремонт degan, xohlasangizlar освежить etib qo'ysangizlar bo'ladi, hech muammosiz. Konditsioner bor, 12lik qoladi uyingizda. Bunda üstləri ko'rsa mebellari bor ekan, bular ham qoladi shu yerda tayyor holatida. Demak, shu o'ngdan bo'lsin deb. Eshiklarni нормально almashtirmaysizlar. Расход bo'lsa, расход aytaman, расход yo'q bo'lsa, расход yo'qligini aytaman. Endi bellarimiz ya devorlarni ko'rib tursa, baribir освежить etish kerak. Освежить etish kerak. Laminat pol, детский xona bemalol ikki dona детский спальня qo'yib bersangizlar или ikki etajdan qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bemalol radiatorlar qo'yilgan. Aynalı plastik ramlardan плюс busini ham e'tibor etasizlar, almashtirmaysizlar. Jalyuzi pardalaringiz qo'yilgan. Ha, bo'yataman desangizlar, nima ham zo'r. Bu yerda mana radiatorlar qoldirib o'tilgan. Bunda hojatxonasi. G'ufron aka. Bunda yuvinish xonasi bu yonimiz. Kir yuvish mashinangiz tayyor. Vannalar нормальный. Hammasi chiroyli. Сушилка lar necha qo'yilgan ekan. Tayyor xonada. Keyin bunda kattalarning спальня si. Bu yerimiz ham tayyor. Спальня mebellari, ko'rib turganlaringizdek, shkaf mebeli, trimo mebeli. To'g'ri. Hamma narsasi tayyor. Menimcha ko'p odam yoqadi. G'alla tashalgan beram. Ayna plastik ramlarni, devorlar fon. Zo'tib bersangizlar haqiqatdan cho'tka bo'ladi. Agar misol usta xizmati kerak bo'ladi bo'lsa, ya'ni shu малярка usta xizmati kerak bo'ladi bo'lsa yoki bo'lmasam натяжной потолок usta xizmati kerak bo'lsa, bizlarga bemalol telefon etasizlar. Bizada izda hammasi bor. Remont ham ettirib beramiz agar kelishsak. Натяжной потолок eng arzoni bizada. Shaharda hech yerda yo'q. 75 ming so'm edi gulli xililari, naqshli, gulli Atakentda ko'rinishdagilar. Shuni 69 ga tushirdik. Chunki o'zlarimiz printerimiz bor. Printer bo'lgandan keyin arzon bo'ladi boshqalarga qaraganda. Ko'p odam olib sotadi, olib tuzatib beradi. Biza to'g'ri o'zlarimiz ishlab chiqarib tuzatib beramiz. 69 ming so'mdan agar yo'q однотонный si desangiz, ya'ni qorasi, oqi, hech naqshsiz, paqshsizlari bo'ladigan bo'lsa, ular 40 ming so'mdan boshlanadi. Bu ham удобный. Установка si ya'ni ko'p berib ketadilar o'zlari. Batafsil ma'lumot uchun, натяжной потолок uchun iltimos bizani bezovta qilmaysiz. O'zi специально shu narsani ustida ishlaydigan bolalar bor, o'zlarimizni bolalar. 95lik 445 10 00. Haqiqatdan reklama xizmati uchun telefon etjak bo'lsangizlar, ya'ni reklama berjak bo'lsangizlar, 91lik 094 27 27 yoki 91lik 434 66 66 raqamlar. Faqat reklama xizmati bo'yicha. Boshqa savol javoblaringiz bo'lsa 97lik 011 52 52 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Zalimiz azizlar, zalimiz oyog'imiz teglari chiroyli laminatlar etilgan. Devorimiz enini, ya'ni xonamiz enini где-то 3,5 metr, uzunasini 6 metr. Televizoringiz tayyor. Internet bor bu yerda, muammosiz. Televizoringiz ham e'tibor etasizlar, 43lik ekan, katta televizordan qo'yilgan. Men qismini o'tib ko'rsatayim. O'zi uyni ko'p odam bilmaydi. Haqiqatdan bilmaydi. Biladi uni, nima biladi? Biladi uni remont etib ko'rgan odam, uyni коробка holatida olib usta ishlatib, usta boqib ko'rgan odamlar biladi-da. Bu zutsangizlar uy shunday xo'shrab bo'laveradi. Endi bilmaylar uchun aytib turibman, bilganlar mendan ham yaxshi biladi. Bunda radiatorlar qo'yilgan, oynali plastik ramlarni setkasigacha qo'yilgan, и reshotkasigacha qo'yilgan. Ularni ham e'tibor etinglar, misol reshotkani o'zidan bir so'rab ko'rsangizlar, o'zi 1,5 million deydilar. Yanımız ise kuxnyası. Kuxnyada yana ko'rib turibsizlar, ayog'imiz yana g'alla tashalgan. Кухонный mebelingiz tayyor. To'g'ri demam, в отличном состоянии emas. Deyverasiz, eshik kirib bo'ldi. Boshqa yeri в отличном состоянии. Ajoyib gaz plitalaringiz tayyor, mebellaringiz tayyor. Настенный котел Echa firmasiniki qo'yib turibdi ekan. Ustalaringiz tayyor. Холодильник ingiz ham tayyor. Ben qismini aytib ko'rsin. Nima kerak? Sotib olib turib, puli bor odam arendaga berib qo'ysa, azzatib yashaydilar studentlar. Azzatib. Olgan odam ham pul ishlab o'tiraveradi uyda o'tirib. Ikki этаж li холодильник lar top toza turibdi. Ajoyib. Azizlar, bahosini to'xtalamiz. Bahosi 520 million so'm aytilibdi. 520 million so'm kelishilinadi. Kelishganingizdan keyin, misol, nechaga kelishsangiz, shuni ichida 120 million krediti bor. Misol, 520 ga kelishsangiz, shu 120sini shuni ichida beklab beradi. 500 ga kelishsangiz, ana 500 ichida 120sini beklab beradilar. Отдельно to'lanmaydi. Kreditini дальше davom ettirib ketish uni o'zaro yarashasida, biz aralashmaymiz unday narsalarga, chunki опасный narsa. Ertaga birga har xil muammo bo'lib kelib chiqishi mumkin. Maslahatimiz shu, kreditini yopadilar, notariusga borasizlar, oldingiz o'tirib olasizlar. Batafsil ma'lumot uchun ekranda shu xonadonimizni egasini telefon nomeri yo bu chetingizda, yo bu chetingizda yozilgan. Iltimos, faqat o'zlarini telefon etib, o'zaro kelishingiz mumkin. Yo'q, biz orqali olishni istasangiz, meni shaxsan o'zimga murojaat qilishingiz mumkin. Faqat, azizlar, faqat behuda, bezovta qilmang. 91lik 434 66 66 raqamidan murojaat etishingiz mumkin bo'ladi. Asalan, shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Bizlar bilan birga bo'lganlaringiz uchun katta rahmat deymiz. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Qo'limizdan kelgancha ajoyib ajoyib xonadonlarni e'tiborlaringizga taqdim qilishda davom etadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.